Assalomu alaykum. Laktal ko'tar, juda past. Mana o'choq terilish jarayonini mana kamera qilyapmiz. Katta usta. Katta usta mana Sherali. Sherali. Sheraliboy, nega turingda, bir sal anavidan aytib o'ting qani, nimalar bor kerak. Gapiring. Men yoshim borda, ajab gapiravermayman. Bu o'rtaga gapirib beramiz. O'rtaga gapirib, Ulug'bek, gapir. Prorab. Mana shunday qilib terish kerak o'choqni deb hamma yerda hozir reklama qilib yotgan joydan terdik. Homiylarga oyoq tig'ib deb qo'llar jetarligini qarang. Ha. Buni nima uchun mana shu Shu yerda? shunday oyoq tiqsangiz, sal joqindirab borasiz ekanda qozonga. Siz qilmaysiz ekan bunga. Yo'q, men qilmayman ekanda, doim ular. Begaymiz-ku. Bunavi No 100 litrlik. Samovar. Aha. No 100 litrlik. Aha, 100 litrlik. 70 litrlik. 70 25lik. 25lik. Mana samovar deydi. No samovar, yana bitta milliyda 25lik qozon bo'ladi. Ha, baliq qovurg'ich. Baliq qovurg'ich qozon bo'ladi. Ha. Nega ikkita? Bo'ri tog'a, sizga jo'g'ayappa qilayotgan mana shuni bir aytib o'ting qani. Bundan ziyod bo'lmaydi. Ichmay terama ekan bu? Yo, ichmay terama ekan bu? Ichmaydi ekan. Ha, ichmay Shu darajaga tushgan. Ha. 2 kunda. 2 kunda mana. Ya nasib bo'lsa qaytib jonib, bunidani дымоход larni chiqargandan keyin qanday jonib, qanday ovqat pishishlarini ham tushirib yana taylaymiz. Bitta-bitta like, murojaat uchun telefon nomerini qo'yamiz. Telefon nomeri bor. Telefon nomerida ayting. Aytib chiqamiz. Ayt, qayerda aytasan? Sen aytasan. 904 55 14 00, ana shunga uraverasizlar. Bemalol. Katta usta mana aka. Kuniga ikkita adrenalin olib bersangizlar, bepul ham qilaveradi. Usta Kalon, bir qarang. Usta Kalon. Usta, bu yoqqa. Yeyib qochib ketgan. Mana usta. Bir narsa deb jang. Tamom.